Salom azizlar. Bugun sizlar bilan birga oldingi safar o'zimiz yasagan tablitsamizga diagramma yasaymiz. Diagrammalar nima ekanligi bo'ladi? Diagrammalar bizani mana shu ko'rib turgan tablitsamizdagi ma'lumotlarni boshqa odamlar uchun, ya'ni oldingi tablitsalar bilan ishlamagan odamlar uchun tushunarli ko'rinishda keltirib, sizlarga ko'rsatib berish uchun qo'llaniladi. Ya'ni misol uchun hozir bizda mana oylarimiz ko'rsatilgan, yanvardan dekabrgacha 12 oy va investitsiyamiz miqdori 100 ming so'm. Va u 100 ming so'mni oyma-oy 11% darajada oshib borishi va umumiy bizda chiqadigan summamiz, ya'ni 1 yillik summamiz ko'rsatilgan. Endi xuddi shu tablitsa uchun diagramma yasaladi. Diagrammani ko'proq qanaqa turlarini tanlagan ma'qul degan savolga ham hozir birgalikda javob berib o'tamiz va diagrammalarga qanaqa ishlov berishlarini ko'rib chiqamiz va videoni oxirigacha ko'rsanglar, videoni oxirida masalaga svodni tablitsalar to'g'risida gapirib o'taman. Diagrammani qo'yish uchun biz stavka bo'limiga kiramiz. Bu yerda mana o'zi diagramma degan joyi bor. Diagramma degan joyidan biz o'zimizga kerak bo'ladigan bironta bir turni tanlaymiz. Ya'ni misol uchun masalaga ko'rsatadiganim hozir eng soddasi bo'lsin. Mana bu yerda bizani zagalovkamiz, ya'ni diagrammamizni nomi, diagrammamizni nomini bu yerdan olindi. Investitsiya miqdorimiz. Mana bu yerda summalarimiz, ya'ni 980 ming, 98 mingdan 114 minggacha bo'lgan summa oralig'ida har 2 oylik bo'lgan срок ichida, ya'ni bu yerda mana 0 dan boshlasak, yanvar, bu yo fevral, mart, aprel, ya'ni har 2 oylik juft oylarni ko'rsatib o'tilgan va bizani investitsiyamiz 100 ming so'mdan boshlangan va 112 ming so'mgacha yetib bormagan. Mana ko'rib turganingizda investitsiyamiz 100 ming so'mdan boshlangan, 112 ming so'mgacha yetib bormagan. Buni yana boshqacharoq ko'rinishlarda ko'rsatib o'tsak ham bo'ladi, ya'ni stavka bo'limiga kiramiz. Hozir buni o'chirib olamiz. Stavka bo'limiga kirganimizda bu yerdan misol uchun mana bunaqa dumaloq ko'rinishda ko'rsatsak bo'ladi. Bu yerda har bir rang o'zini oy, har bir oy o'zining rangiga ega. Ya'ni misol uchun yanvar mana ko'rib turganingizdek jigarrang, fevral seri, bu yerga mart, aprel, may, iyun, iyul, avgust, sentyabr, oktyabr, noyabr, dekabr bo'lib ketgan. Sizda bundanda kattaroq ma'lumot bo'lishi mumkin. Siz o'zingizni ma'lumotlaringizga qarab kerakli diagrammani tanlaysiz. Demak, biz diagramma qo'ydik tablitsamizga va tablitsamizni belgilaganimizda mana bu yerda oldingi safar robota tablitsami bo'lib turdi. Endi bo'lsa, bu yerda robota diagrammami bo'lgan va bizda konstruktor bilan diagrammani formati ochilgan. Birinchi bo'lib konstruktorni ko'rib chiqamiz. Konstruktorimizda bu yerda bizlar xuddi shu tanlagan diagrammamizdan mana boshqacha turlari, ya'ni bu yerda mana qancha foiz miqdordaligi va rangi, ya'ni mana 7% 7% 7% qolganlari 8% dan tashkil etibdi. Yoki mana bunaqa ko'rinishda, ya'ni ranglari va yotgan holatda o'zingizga qulay bo'lgan holatda ko'rsatasiz. Endi bo'lsa, formatini ko'rib chiqadigan bo'lsak, bu yerda misol uchun zalifkalari, ya'ni mana orqa foni deydi bizda oddiy til bilan aytadigan bo'lsak, uni cheti, ya'ni mana fonidagi ramkasi, shularni barchasiga o'zingiz xohlagan xilda o'zgartirish kiritsangiz bo'ladi. Ya'ni mana so'zlarni o'zining rangi chetiga obvotkasi bilan berib o'tsangiz bo'ladi. Yoki bo'lmasa oddiy zalatisti harflar qilsangiz bo'ladi. Demak, bu bizani diagrammamiz bo'ldi va bizani tablitsamizdagi ma'lumotlar diagrammamizda ham ko'rsatib o'tildi. Oddiy qora rangga olib kelib qo'yilib. Endi bo'lsa sizlar bugun sizlar bilan birga oxir gaplashmoqchi bo'lgan narsamiz bor edi. Bu svodni tablitsalar edi. Svodni tablitsalar bu juda ham qulay narsalar hisoblanadi. Hozir masalaga tushuntirib o'taman. Diagrammamizni o'chirib tashlaymiz. O'zimizdagi tablitsamizni olib tashlaymiz. Ma'lumotlarni yoniga ko'chirib olamiz. Ma'lumotlarni yoniga ko'chirib olganimizdan keyin tablitsamizni o'chirib tashlaymiz. Unga yana qo'shimcha ma'lumotlar kirgizib o'tamiz. Ya'ni misol uchun bu yerda investitsiya miqdorimiz, bu yerda oylar bo'ldi. Men videoni investitsiyalar miqdori hamma tablitsani to'g'rilab bo'lganimdan keyin qo'yib yuboraman. Hop, azizlar, mana bizga kerakli bo'lgan ko'rinishga olib kelib oldik. Bu yerda mana foiz stavkasini alohida ko'rsatib o'tdik, investitsiya miqdorlarini alohida ko'rsatib chiqdik va investitsiyamizni foizlari bilan qo'shilgan ko'rsatkichlarini va oylarni alohida ko'rsatib chiqdik. Mana azizlar, biz o'zimizni tablitsamizni o'zimizga kerakli bo'lgan ko'rinishga olib kelib oldik. Hozir bu tablitsani olib tashladim. Oddiy ma'lumot ko'rinishiga olib kelib qo'ydim. Tablitsa ko'rinishi tursa ham, ma'lumot ko'rinishi tursa ham, svodni tablitsaga o'tkazish bir xilda bo'ladi. Xo'p, faqat bitta narsasi bor. Bu yerda ma'lumotlarimiz juda ham kam. Ya'ni bizda oila bor, investitsiya va uni qo'shilgan foizi, foiz stavkasi va misol uchun investitsiya miqdori bor. Demak, ma'lumotlarimiz kam bo'lgani uchun svodni tablitsamiz jo'unchalik kerak emas deb ko'rinishi mumkin. Keyingi videomizda svodni tablitsani podrobni ko'rib chiqamiz. Men kattaroq obyomli bitta do'konni polni ostatkasini
Ben sizlere kalıp kursunu vereyim. Yani o yüzden seri serisi gecelatıp ve mahsulotları gecelatıp Excel file yazıp kodu şu file de o yüzden videoyu yöntemle koyayım. Hazır bu ise svodni tablicanı yazışı kurup çıkalımız. Glavnaya'dan kengisi stafkayı otamız. Stafkayı otkanızı çap taraftan birincisi var svodni tablicı. Svodni tablicanı boskanımızı da bir adı tablicı ili diapazon bulundu. Demek bizi tarlaştığımız gibi. Tarlaştığım anı tepeki strelke var. Karagen uşanı basamız. Belgiliğimizi uzunca ekeliyle bugün joyu enter'ı basamız. Yeni bir de enter'ı basamız. Şunu da bize de beni kursu verildi. Demek filtre birincisi gibi oylanı belgiliğimiz. Keyin qolganini znacheniyaga ketirsak. Shunda bizda ko'rayotganingizda mana hamma oilani umumiy obshiy investitsiya uni foizi, foiz stavkasi hamma oilani obshiy va hamma oiladagi obshiy investitsiya miqdori. Buni belgilaydigan bo'lsak, to'g'ri mana bu ikkalasini buttiga chiqadigan summa mana bu summaga teng bo'ladi. Endi sizlardan ma'lum bir oilani yig'indisini so'rashligi mumkin. Ya'ni misol uchun, imminda yanvar-fevral emasdi, yanvar-aprel-martda misol uchun. Unaqa so'rashadigan bo'lganda, sizlar yanvar-mart-aprel qilib belgilaysizlar. OK bosganingizda, mana bu aynan sizlar belgilagan 3 ta oyni umumiy ma'lumotlarini ko'rsatib o'tgan. Ya'ni o'sha boyiga o'tganimda investitsiya miqdorini obshiysi, umumiysi, ya'ni investitsiyani foiz stavkasini umumiysi, o'sha 3 ta loyiqki va o'sha 3 yil oyi investitsiyasi va uni foiz stavkasi qo'shilgan miqdorda ko'rsatilyapti. Xo'p. Yana bir yo'li bor. Bunda sal pal tushunarsizroq bo'lib ko'rinadi, lekin mana bu yoqqa olsanglar ham bo'ladi, xuddi shu ma'lumotlarni. Lekin misol uchun bu yerdan bitta yanvar oyini belgilasanglar. Mana yanvar oyini umumiy boyiga birinchi ko'rsatilganimiz, ya'ni mana bu yerda investitsiya va uni foizi qo'shilgani. Bu yerda investitsiyamiz, bu yerda o'sha uni foizi. Undan tashqari, svodni tablitsa yasaganimizdan keyin mana bu yerda bizda chiqib keladi. Rabota boya s diagramma mi bo'ladi. Endi hozir svodni tablitsa bilan ishlayotganimizda svodni tablitsani bu yerda analizi turibdi. Rabota s svodni tablitsa mi deb yozib qo'ygan. Analizda turibmiz hozir, ya'ni svodni diagramma ham qo'yarsak bo'lar joyida. Va undan tashqari uni konstruktori bor. Konstruktordan biz misol uchun maketini ko'rib chiqishimiz mumkin. Ve onu renklerini koyup çıkışımız mümkün. Özümüzdeki kolay bugün yok idi bu mesela. Özümüzdeki kereli bugün joylarını rengini acilet oluşu için. Kanalımızdaki patpisa çıkıp koyuyla. Bundan da faydalı videoda kanalda cüleyem koyup. Videoya like basıp koyuyla. İyi videonun dostlarıyla ulaşıysıyla da çıkmazsın. Kengi videoyumuz Svodni tablitsanı bitti dokonunu astetkesini koyup çıkışma payınladı. Özümüzdeki kolay kalıp astetkeni joylaştırı oluşu için faydalanıp koyalımız. Etibarıyla için kodda konu ahmet.